Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamol Dojilov. Hurmatli do'stlar, Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbekdamiz. Arzonchi akaning fermasiga keldik. Mana shundan sizlarga mana sog'in sigirlar kelgan. Yangi partiya shular ko'rsatib o'tamiz. Bugungi sanamiz 21 oktyabr haftaning juma kuni o'qigan juma namozlaring qabul bo'lsin, hurmatli do'stlar. Haqiqiy go'zal sigirlar kelibdi mana, xudo xolasa. Barakasini versin. Kim kelsa ham baraka topib, molni olib ketaver. Kelaverasizlar. Arzonchi aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hamma aka-ukalarimizga juma ayyomingizlar muborak bo'lsin. Butun Arzonchi akani fermasida hammalarni juma ayyomingizlarni tabriklab qolamiz. Sigirlarni sultonlari kelgan. Yangi partiya, ha? Yangi partiya. Yangi partiya sigirlar keldi. Go'zal bir-biridan o'tkir sigirlar kelibdi. Qoy, mana mollarimiz. Gullari kelgan mollar, xudo xolasa bugun. Qaysindan boshlaymiz? Ko'rib mazza qilamiz. Bir sidra ko'rsatib o'ting. Ana mollar. Bir-biridan qolishmaydigan mollar kelgan. Tanka, ha, gigant parodalar. Tanka, birinchi qoringi. Birinchi qorimi bu hozir, ha? Birinchi qorim. Formani qarang, formani. Tanka. Formasiga qoyil qolish kerak mollardan. Hammasi o'tkirlari ketdi-yu. Jonivorlar. Hurmatli do'stlar, ko'ryapsizlar, molimiz uje sutga qarab ketdi, xudo xolasa. Ha, bolasi, bo'pacha. Bakchilarim, bakchilar. Bakam bu o'sha katta baklardan. Xudo xolasa, ser donamas, ser sut. Jonivor juda katta ser sutni olamiz. Kelaverasizlar. Mana ona bolasi kiramiz. Mana bu to'qol. Bunisi ham to'qol variantidan. Suzmaydi, termaydi, mazza qilib sog'aydi deganlari. Shohli mana. Yangi partiyalari mana. Arzonchi akani dahshatli sigirlari. Qoyil, bolasi bunajon. Olib chiqingchi, ashmo oldi bir bayqa. Ko'rasizmi, qanaqa mollar ketdi. Beli tikka zo'ridan, ha, uzunligini qarang, molni uzunligini. Ey, molimiz birinchi qoringa tuqqan, soskalari uzun. Parodasi rossiyskiy, ha? Rossiyskiy. Ey, qoy. Qarang, jasad qarang, jasad. Jasad qarang, jasadda. Jasad qarang, jasad. 50, ha? Arqaya oldi splashni kelishgan, 4 so'm olib kelgan, hamma yo'q. Yuzini qarang, shohini qarang, go'zalligini buni jonivorni. Bunajon. Nech pul bu? Jamolinaga 24 deymiz-a-de. 24 kam bor, ha? 30 millionlik mol. O'zi, ha? Aslida. Nechta sut beradi? Endi arzonchi akalimizni qilamiz-a-de. 25dan sog'ib ko'rib olishsin shu. Tekshirib olaversin-da, ha? Shu yerda sog'ib ko'rib olishsin. Juda chiroyli mol ekan lekin. Qoyil mol kerak. 24 million kami bor ekan, savdo qolasizlar. Baylab qo'yavering. Qoyil mol lekin haqiqatdan sutli moli. Yilini katta. Soqqan sari sut chiqaveradi bularni jonivorlardan. 20-ta sutgami? 25-taga sutimiz. Mana bolasi birinchi qoringa, xunajon. Qochib turing, mana bolasi. Bolasi ham birpasda katta bo'lib ketadi, onasini zotiga tortadi. Ega bera, mana mol formasi. Mana mamusini yetaylik, jonivor. Tay, bunisini tishi ochib qo'yibdi, tishi ochib qo'y. Ana, qani tishini ko'ramiz. Budan qara, mandan ko'rsa jon. Qoyli. Ikkita tishi bor ekan, ikkita. Bolasi xuna buqacha ekan. Buqacha. Bolasi buqacha mana. Qarang. Jonivorlarga. Birinchi qoringa. Qashqalarni qarang. Go'zal, o'tta go'zal. Qarang. Ey. Chiroyli mol ekan haqiqatdan, juda ham. Yerini ham parsada ketdi, dahshatmi? Ha. Nechta sut beryapti bu? 20 taga oldi. 20 litr sutga. Bolasi buqacha, birinchi qoringa tuqqan. Bormi, bormi deydi-yu. Juda go'zal ekan lekin mol. Haqiqatan formali. Go'zal. Sekin. Sekin. Nech pul ekan bunimiz? Baylab qo'yavering. Baylab qo'yavering. Xo'p, nima qilamiz? Cho'chib. Nigoh qarang. Bunaqangi chiroylari, ey, kamdan kam-ku. Baylab qo'yavering. Nech pul narxi? 23 million javonlarga. Bunisi ha? Ha, gap yo. Mana oq yelin, oq so'sga, oq sprey deymi, nima deydi? Qaray. Mana qaray. Bolasi buqacha ekan deb ko'rdim. Mana jazi buqacha. Qoy. Bo'ldi. Lav bo'ldi. Mana yelini. Jonivor. Bo'ldi. Somay. Bo'ldi. Lav bo'ldi. Juda go'zal ekan lekin. Mana. Qoy. Yo'q, birinchi qoring. Turishlarini qarang buni, turishlarini. Birinchi qoring. Shohi ham o'ta go'zal, ha? Hamayog'i go'zal, hamayog'. Formani qarang chiroyligini. Yurishlariga borman, u sigirdi. Bolasi xunajon ekan. Xunajon, bolani qarang. Ishi tentda yurib qo'yamagan bo'lganingiz, ha? Tentda yurib qo'yamagan formani mana. Qarang, qarang. Yurib qo'yadi, delavoylarga o'xshar.
Canım. Fakat maşnakastan geledi. Ha? Fakat maşnakastan. Şişsiz de zor iyi geldi. Turşkale. Ana kadar turşkale. Vay. Mol mu sen mola geldin? Maşallah. Başı forması bari. Yoru var ya degen formayı geldi. Maşallah. Ya kayıl kalış gelin buna kası kırgı. Neç böyleyendi bunlar? Neç tut bir adı? Cemal'dan eki yengi tuğga. Aha. Allah nasip ise 20 metreden kem bir miydi? Kudak olası ha. Ya kayıl. Yani bu sakınlarını koruyup. Canavarlar. Pulun eğitince buna kası kırdı yandık. Demediydi. Noyob bunaqasi. Noyob, noyob. Bunaqasi noyob bo'ladi. 24 berib olib ketib turishadi. Bo'ldi, gapi. Baylab qo'ying, soskalarni ko'rib qo'yinglar. Mana molni holatini ko'ryapsizlarmi? Yirt bo'ladigan sigir mana shu bo'ladi mana. Kallani qarang, kallani. Qo'yil, qo'yil, qo'yil. Bo'ldi, avval qo'yiling, qo'yiling. Bu bunaqa mol kamdan kam uchraydi? Kam, kam, kam. Forma ideal ekan lekin. Ideal. Bola ham ideal. Bola u vashi yirtib yuboryapti. Bola yirtib yuboradiganlar. Xunajin ekan. Ha, qoil qolishi. Onasini o'zi bo'ladi, xudo xolasi. Xudo xolasi. Tak, bunisini bolasi ham xunajin. Birinchi qorinmida? 2, 2. 2 va bu. Ikkinchi qorin. Hammasi jamoldanaga bo'yli-bo'yli sigirlar. Bular ha? Ha. Bo'y bilan yeni zo'r, sutga boy. Shunaqa ketmaydi, suzmaydi deng. Kep ko'rib bu mollarni ertadan sotgani ham qiynalmaydi. Bu odam shu yopdi. Baqa yurgizing. Moling bormi? Bor deydi. Mana molni qo'y nigoh. Nigohlaringdan ana go'zali. Tonni qarang, chizib qo'ygandi. Ha, gap. Chizib qo'ygandi jonivor. Jonivorimiz ikkinchi qoringa tuqqan ekan, xunajin ekan bolasi. Oriboy nechta sut beryapti bu? Jamoldan aka, hozir 18 ta suti bor. Hozirga. Hozirga. Nech kun bo'ldi tuqqaniga? Tuqqani ko'p bo'lmadi, 20 kun bo'ldi. Endi hali yem-pem bermayapmiz, kuchli ovqat bermaymiz. Sizlar uncha kuch bilamasizlar, ko'p boqmaysizlar. Sababi boqmasligimdan sababi yangi tug'ilgan mollar-ku. Ha. Ani kuchli boqib olsangiz bo'lmay qoladi-da. Endi egasi ko'paytirib olsa yana yaxshi sizga. Nimaga desangiz, adi ko'payapti bilasiz-ku. Shunaqa, shunaqa o'ka. Ko'p yaxshi yedirsa ko'payadi bilasiz-ku. To'ppa to'g'ri olib borib, parvarish. Ko'ring molni. 18 ta suti bor, ikkinchi qorin bolasi xunajin ekan. Bo'yi dahshat bo'lmoqcha lekin molimiz. Qashqalarni qarang. Ya go'zal vashi. Nech pul narxi? 22 berib olib ketursan, aka. Yo'q, ha? Arzon qo'yardingizmi? Arzon, arzon. Ya qoyilman endi. Arzon savdo qilamiz. Shu molga 22 million, ha? 22 million. Lekin formasi chiroyli, toni ham chiroyli. 18 ta sut ketyapsa. Mana bolasi. Turini qarang, bolasi turini. Mana bolasi. Bolasi. Ya qoyil. Ajjoningni. Mana shu bolasi bo'ladi. Qoyil. Onasini yemayman deyapti bu jonivor. Yemayman deyapti. Bunisichi bunisi, oq pari. Ha, bu malikamiz ko'rsani bu. Fermaning eng oldi sigiri bu, ha? To'ppa to'g'ri. Mana qarang. Ha, qarang. Nima bo'lyapti deyapti-da bu hozir. Nima bo'lyapti o'zi bu yerda deyapti. Uzoqni qarang, aka, yaqin. Uzoqni qarang, uzoqni. Chistta onasi. Mana. Qora olasizda. Qora olla. 50 chiroyli sigirimiz. Yurgizing. Ha, qarang. Ay, qo'y. Buni stoykalar bir boshladi. Sutku beryapti ekan-da, yelini kattayu. Zo'r, aka, sutki zo'r. Birinchi qori. Aha. 20 ta sut beryapti hozir. Hozir paytda. Ha. 20 litr sutki ekan, hurmatli do'stlar mana. Mana. Molimiz juda ham formali, juda ham chiroyli mana. Qarang. Arzonchi aka? Labbay aka. Birinchi qorini? Birinchi qori. Nechta tishi bor buni? 2ta, 4ta. 4 dona tishi bor. Narxi nechi pul? 24 million. Bo'ladigani taqalgan joy. Taqalgan joy, ha? Taqalgan joy. Magazin narxmi? Mashinasini magazin narxi hisobiga. Bo'ldi, yo'q. Lekin turishiga ham bormanda bu sigirdan qarang. Ana 25-30 demaymiz-da, aka. Yor bor edigan sigir ekan lekin. Olib boring, baylang. Ko'rib olinglar, hurmatli do'stlar, qanaqa sigirdan ana. Sifati ham juda ham bir go'zal. Qo'ni qo'shnilar ham shunaqasidan yo'q, arzon chakkan uyga olib boring deyishadi. Bejirim, bejirim. Sotgan u haligi aytadi-ku. Moling chiroyli ekansiz, sotinglar deydi oxiri. Nima deysiz? Mana bolasi. Tak, bu molimiz 3-chi qorini adashmasam. Bolasi chachgan. Buqacha. Chachgan ekan. Gibrid. Gibrid. Buqani, xudo xolasa, mana shu buqani, xudo xolasa. 1 yil ekildi, normal pulga sotadi-da. Ona bolani pulga sotadi. Ha, ona bolani pulga. Indamay sotadi. Bolasi. Uchinchi qoringa bolasi gibrid mana dahshatidan. Xudo xolasa ser sutli va onasini bolasi bu 20 millionga ketadi xudo bir yildan keyin. Alloh nasib qilsa to'ppa to'g'ri aka. Qarang. Onasini ochib kelinglar, onasini. Onasini ochib kelinglar. Mana
Hurmat dostlar. Qoil qolish kerak bu sigirlarni qo'yib kelmaydi. Boqib yurgizishni o'zi bo'lmaydi. To'g'ri. Hamma ishda ham o'ziga yarasha mashaqqati, mas'uliyati bor. Oson emas. Oson emas. Mana sigir. Bomba sigirlardan bu, bomba. Yililar dahshat, hurmatli do'stlar. Toni chiroyli ekan lekin aloqalarni. Arzoncha aka bu nechta sut beryapti? 20 ta. Ha, bolasidan tashqari 20. Bolasidan tashqari 20 litr suti bor ekan. Beraman boylasin. Baqva sigirimiz 3-chi qoringa. Narx nechta bor? 22 million. Bu-ya? Ha. Yo'q, qoyli. Savdo qolasizlar buni lekin. 22 million. Savdo qolasizlar mana. Navbatdagimiz. Juda go'zal bu, ha? Eng suluvi yo'q bu, ha? Suluv. Formani qarang, formani. Abjirgina va Mashina qolib chiqing chiqing. Angus bolasi. Angus bolasi bor ekan. Ha. Angus urqi qo'yilgan ekan. Ko'tarib olib borasini. Mana jonivorimiz. Yelinni qarang, yelinni qanaqa to'g'rigina bu, ha? Shu katta yelin sotdim, ha? Ana mol jamoadan aka. Arzoncha aka. Ho'p. Nechta sut beryapti bu? Kichkina bo'lsa ham tillasidan olib kelamiz. Tilla, tilla haqiqatdan. Juda go'zal ekan haqiqatdan bu. Nechta sut beryapti bu? Qaray. Qaray. Turishiga bormani bu sigirdan. Qaray. Mana. Qaray. Ya qoyalay. Yorvar terin solishdi. Yorvargana? Ha, bunaqa sigir. Qoy, qoy, qoy. Nechta suti bor? 20 ta suti bor jamoadagi. Yo'q, shu qoladiga gap yo'q. Birinchi qoringa. Birinchi qoringa, deng. Bolasi Angus. Ha, Angus. Nech pul qilib berasiz buni? Arzonchaki bo'ladi. 21 million. Yo'q, ha? Ha. 20 ta sutga. 21 million. Savdo qoladi. Endi azgina mazgina o'tadigan joyi bo'ladi. Bu hamma narsani. Xayri bor. Xayri bo'ladi. Mana mol holati. Yelilari dahshat, o, mol. Dahshat, dahshat. Hamma yo'q kelgan. Qoy. Mana qaray. 21 million. Tillagina bo'lsin degan. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin, kichkina bo'lsin, yer sut ko'p bersin deganlar, ha? Tiko-da. Tiko. Haqiqatdan tiko bu. Mana. Tikoni hali nimasi boridan? Nima deydi? Turbosidan. Turbosidan. Tiko turbo bu. Sut qo'shib yuboring. Katta sigir 18 ta bersa, bu 20 ta berar ekan. O'zi tiko ekan ana. Kelaverasizlar, kelganda yemishni sog'ligini ko'rib olishni tavsiya qilaman. Qayerdan mol olsalangan, qayerdan mol olsalangan, tekshirib ko'rib olinglar. Hammaga omad tilaymiz. Ishlaringga omad. Mamlakangi go'zal sigirlarni olib borasizlar, xudo xolasa. Pullaring o'zlaring bilan qaytib ketadi. Mollarni noyoblari topib bo'lmaydi. Arzoncha aka molni tanigan uchun o'zlari bu 100-200 ta mol ichidan bitta-bitta tanlab oladi. Para-parish mol olib kelmaydi, xudo xolasa. Sifatlarini olib kelib sizlarga mana yetkazib beryapti. Kelaverasizlar, mollar narxi bilan xudo xolasa. Arzon chakan firmasiga kelaverasizlar. Go'zallari, go'zal. Arzon chakan firmasida faqat zo'rlari bo'ladi, bilasizlar. Noyoblari bo'ladi. Buqalari ham bor, hamma yo'q. Endicha kelaverasizlar, arzon chakan. Buqalar ham bor, sigirlar ham, hammasi bor, kelaveringlar. Otlar ham bor, hammasidan qilib beramiz. Hammasidan bor. Xudo nasib qilsa, yaxshilikni ko'rishingiz, e'tiboringiz uchun rahmat. Vaqtingizni olganimiz uchun uzr so'raymiz. Sizlarni fermamizda kutib qolamiz. Xudo xolasi, kelaverasizlar. Omad tilaymiz.